Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, mana Halol savdo kanali obunachilari, bugungi yangi partiya 22 bosh bo'g'oz soliqlarimiz yetib kelgan. Bo'ylari 85 plus minus, orasida 90lisi ham bor. Mana shular mana 90 xotirjam chiqaveradi mana shu qo'ylarimiz. Yelillari ham mana. Ko'rishlari mumkin. Bir-biridan yaxshi, zo'r, sifatli, naq bo'g'oz qidirib yurgan obunachilarimizga yetib keldi mana. Ko'rib bahoni beraverasizlar. Qo'ylar udor, bir-biridan zo'r. Hop, yoshlari qo'zi 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. Qo'ylarga bir bahoni beringlar obunachilar. O'ta yo'g'on 50 qo'ydan qidirib yurganmidilaring. Mana nasl bo'lib, sorti toza, sifati yuqori bo'lgan Qirg'izistonda toza sovliqlari yetib keldi. Edilbey Arashan sovliqlari. Olib qolinglar, ulgurib qoringlar. Eng arzon narxlarda, Xudo xolasa eliga foydali video qilib beramiz. Bittadan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turinglar. O'zimizni qo'yib berma obunachilar. Endi videoga chiqadigan odam yo'q, to'g'ri tushunasizlar. Shuning uchun o'zim obzor qilib beryapman. 22 ta soni hammasini olaman degan obunachilarga bir joyga, bu oldi qochdi, fake ma'lumot emas, buni maqsadimiz sotish. Hop, 7 million 400 ming so'mdan. Buradan ham oqi ham bor mana. Bu ham ketaveradi. Tashqariga chiqmadi. O'zim edim. Hop. 7 million 400 mingdan 22 tasi bir joyga ketaveradi. Ishlari zo'r hammasini. Qari qartasi yo'q obunachilar. Qo'ylar bir-biridan udor, zo'rdan keldi. Ulgurib qolinglar. Bundan keyingi Hisorisidan chiqadi. O'shani bir video syomka qilib beramiz. Hisorisidan so'raganlarga Hisorisidan ham bor 6 dona. Kimga shunday yaxshi qo'ylar bo'lsa, o'rtoqlar, do'stlarga fazlisa qilib tarqatib qo'yinglar. Ulug'aygan kunda kimdir hojatini chiqarsak hammamizga yaxshi. Kimgadir qo'y qidirib yurgan insonga fazlisa qilib qo'yinglar. Qo'llaringdan kelgancha yordamni qilinglar obunachilar. Obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Yaxshi-yaxshi videolar sizlar uchun arzon narxlarda qilib beraveramiz. Mana obunachilar, Hisordan so'raganlarga mana 6 dona. Bir qo'ra. Tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. Qo'ylar zo'r. Sifati yuqori. Nah bo'g'oz. Shular 2 tishdan mana. Ko'p emas, 6 dona, bir qo'ra. Kim shunaqa tozasi, sifatlisidan boqmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Pastda telefon raqamlari bo'lamiz. 24 ga 7 ish vaqt. Bemalol aloqaga chiqaveringlar obunachilar. Tanlab olishga ham kelishiladi. Optimga 6 tasini bir joyga olaman degan odamga 7 million 100 ming so'mdan dastlabkamiz bor. O'zbekiston bo'ylab hamma partiyaning dastlabkilari bor O'zbekiston bo'ylab. Bo'ylari 85 plus minus bular. Tishlari yaxshi. 2 tish, 4 tish, 6 tish.